Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Jizzax Politexnika instituti qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash kafedrasi katta o'qituvchisi Nurqulova Zohida Tashbayeva. Bugungi fanimiz oziq-ovqat mahsulotlari biokimyosi. Ma'ruza mavzusi sutning kimyoviy, fizik hamda biokimyo xossalari va xususiyatlari. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimizda quyidagi reja asosini o'tishni maqsad qilib olganmiz. Birinchi reja sutning kimyoviy tarkibi. 2. Ba'zi omillarning sut tarkibiga ta'siri. 3. Reja sutning kislotaligi va uning o'zgarishi. 4. Sut sifatining sut kislotali bakteriyalar ta'sirida o'zgarishi. Sutning kimyoviy tarkibi. Biz yaxshi bilamizki, sigirlardan sog'ib olinadigan sutning tarkibi doimiy bo'lmaydi. U bir qancha omillar bilan belgilanadi. Qanday omillar bilan belgilanishi mumkin? Masalan, sigirlarni oziqlantirish darajasi, yem-xashak turlari va sifati, sigirlarni saqlash parvarishlash, asrash, ularning yoshi, massasi, individual xususiyati va boshqa bir qancha omillar bilan belgilanadi. Sut tarkibida 2 xil modda, suv va quruq modda kompleksidan tashkil topgan. Sut tarkibidagi suv undagi quruq moddalarni eritma sifatida uning zardobi va kolloid sistemasi vazifasini bajaradi. Sut tarkibidagi quruq moddalar miqdori to'yimlik darajasini belgilashda muhim ko'rsatkich hisoblanadi. Quyidagi jadvalda sigir sutining kimyoviy tarkibi ko'rsatilgan. Sigir suti tarkibida 2.8-4.6% atrofida oqsil, 3-5% atrofida yog', 4.5-5% atrofida sut shakari, 0.6-0.8% mineral moddalar hamda vitaminlardan tashkil topgan. Sut oqsili sutning eng muhim tarkibiy qismi hisoblanadi. Sut tarkibida oqsillar tez hazm bo'lishi bilan va har bir organizm uchun zarur bo'lgan aminokislotalar mavjudligi bilan qimmatlidir. Sut oqsillari asosan kazein, albumin, globulin va boshqa azotli moddalardan tashkil topgan. Sutdagi oqsillar miqdori 2.8-4.6% atrofida bo'ladi. Uning 80-82% ni kazein tashkil etsa, qolgan 18-20% esa boshqa oqsillar tashkil etadi. Sut qaynatilganda idish yoki qozon tagida ma'lum miqdorda quyuq qoladi. Shu quyqa asosan sut zardobi oqsillaridan iborat bo'ladi. Sut zardobida albumin hamda globulin va boshqa oqsillar ham uchraydi. Albumin tarkibida fosfor bo'lmaydi. U oddiy oqsil hisoblanadi. Uning miqdori sigir sutida 0.4-0.6% ni tashkil etsa, og'iz sutida o'rtacha 0.8% bo'ladi. Albumin yuqori oqsil bo'lganligi holda, ayniqsa o'sayotgan yosh organizm uchun muhim modda hisoblanadi. U o'zining tez va to'la hazm bo'lishi bilan boshqa oqsillardan ustun turadi. Albumindan turli xil pishloq va boshqa sut mahsulotlari tayyorlashda ham foydalanadi. Globulin oddiy sigir sutida juda oz miqdorda 0.1% atrofida bo'ladi. Og'iz sutida esa 8-15% miqdorda uchraydi. Globulin o'zining bakteriyasitli xususiyatiga ko'ra yangi tug'ilgan organizmlar uchun nihoyatda zarur oqsil hisoblanadi. Shu bilan birga yangi yosh organizmlarning turli xil kasalliklarga qarshiligini oshiradi. Agar sut 70-75 gradus Selsiy atrofida kuchsiz kislotali muhitda isitilsa, globulin iviy boshlaydi va kolloid holatga aylanadi. Kazein sut tarkibida erimaydigan holda uchraydi. Buni bilish uchun sutga biroz miqdorda kislota tomchisi, masalan, sirka kislotasi ta'sir ettirsak, kazein iviydi. Oq massa hosil bo'lganligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ma'lumki, agar sut iliq darajada saqlansa, unda sut kislota bakteriyalar ta'sirida sut kislota to'planadi va undagi kazeinni eritib iviydi. Natijada sut qattiq aylanadi. Tvorogning tarkibi deyarli kazeindan iborat. Pishloqda esa kazein juda salmoqli o'rinda egallaydi. Shuning uchun pishloq tayyorlashda sutdagi kazein pepsin kabi fermentlar yordamida ivitiladi. Yangi tuqqan sigirlarning og'ir sutida albumin o'rtacha 15-16% atrofida bo'lishi mumkin. Lekin u ferment va kislotalar ta'sirida ivimaydi. Agar sut 75 gradus Selsiyda isitilsa, u paxta shaklida sut tarkibida ko'rinib turadi. Shuning uchun ham og'iz sutini boshqa sutga qo'shmaslik kerak, aks holda biroz isitilishi bilan sut o'yib qolishi mumkin. Kazein barcha mahsulotlarning tarkibiy qismi hisoblanadi. Uning to'yimli xususiyati ham yuqori darajada bo'ladi, lekin uning toza holda albumin va globulinga ko'ra qiyroq hazm bo'lishi aniqlangan. Sut shakari glyukozadan hosil bo'lishi aniqlangan. Sut shakari disaxarid hisoblanib, u glyukoza va galaktozadan aralashmasdan iborat. O'suvda juda yaxshi eriydi.
harorat ko'tarilishi bilan erish xususiyatim ortib boradi. Sut shakari sut tarkibida 4.5-4.6% miqdorda erigan holda uchraydi. Uning eruvchanligi pastligi, bashirinligi, shirinligi bilan boshqa turdagi shakarlardan farq qiladi. Mikroblar ta'sirida sut tarkibida shakar miqdori kamayadi. Sut kislota bakteriyalari faoliyati natijasida sut shakarini sut kislotaga aylantiradi. Sut shakari sutda birinchi oylarda ko'p bo'lsa, 9-10 oylarga borib esa miqdori kamayib ketadi. Sut tarkibidagi mineral tuzlar miqdor jihatidan uncha ko'p bo'lmasa ham, inson organizmi uchun va sut mahsulotlarini tayyorlash texnologiyasida juda muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Sut tarkibida quyidagi mineral tuzlar mavjud: kalsiy, magniy, fosfor, natriy, kaliy, xlor, temir kabi mineral moddalar uchraydi. Umuman sut tarkibida mineral tuzlar miqdori sutni kuydirganda biz aniqlanishimiz mumkin. Masalan, sut kuydirganda undan olingan kulning massasiga qarab aniqlanadi. Tekshirishlardan aniqlanishicha, sutdagi mineral tuzlar deyarli doimiy bo'lgani holda 0.70-0.75% atrofida uchraydi. Kalsiy va fosfor sut mahsulotlarini tayyorlash texnologiyasi juda katta ahamiyatga ega. Agar sut tarkibida kalsiy yetarli bo'lmasa, pishloq tayyorlash vaqtida uning oqsili yaxshi cho'kmasdan, ya'ni kazein yaxshi cho'kmasdan, tayyorlanayotgan qotishma yaxshi yopishmaydi degani va uvalanib ketadigan bo'ladi. Sut tarkibida mineral tuzlardan boshqa yana bir qancha tur mikroelementlar ham uchraydi. Sut tarkibida vitaminlar miqdori ham bor. Vitaminlar yana biz ikkiga bo'lib o'rganganmiz, buni yaxshi bilasiz. Suvda eriydigan vitaminlar va yog'da eriydigan vitaminlar. Sut tarkibida yog'da eriydigan vitaminlar ham uchraydi. Bulardan masalan A vitamin uchrashi mumkin, D vitamin uchrashi mumkin, E vitamin uchrashi mumkin. Suvda eriydigan vitaminlar ham uchraydi. Bulardan masalan B vitaminlar guruhi, ya'ni B1 vitamin, B2 vitamin, C vitamin, PP vitaminlar uchrashi mumkin. Vitaminlarning umumiy miqdori 1 kg sutda o'rtacha 0.13 mg'dan 18 mg'gacha yetadi. Kuzatishlardan ma'lum bo'lishicha, qish va bahor oylarida sog'ib olinadigan sutda A vitamini juda kam bo'ladi, a bahor va yoz oylarida sog'ib olinadigan sutda esa C vitamini miqdori ko'proq bo'ladi. Fermentlar ham sut tarkibida uchraydi. Ayniqsa proteaza, amilaza, lipaza, katalaza fermentlari organizm uchun muhim ahamiyatga ega, ular asosan katalizator vazifasini bajaradi. Sutning yana bir asosiy xususiyati bor, bu xususiyat bakteriositli xususiyati deyiladi. Sutning bakteriositli xususiyati deganda unga tushgan mikroblarning ko'payib ketishini to'xtata olish xususiyati tushuniladi. Kuzatishlardan aniqlanishicha, sutning bakteriositli xususiyati birinchi kelda sog'in sigirlarning individual holatiga bog'liq. Shuningdek, sutning qanday sharoitda saqlanishi, uning tarkibida mikroorganizmlarning oz ko'pligi ham bu borada muhim ahamiyatga ega. Umuman olganda, sutning bakteriositligi xususiyatining uzoq vaqt saqlanishi dastavval uning tarkibidagi mikroflorani mumkin qadar oz bo'lishiga bog'liq. Sutning harorat qancha past bo'lsa, ulardagi mikroorganizmlarning shuncha past sus ko'payishi aniqlangan. Quyidagi jadvalda past haroratda sut tarkibidagi mikroorganizmlarning ko'payish ta'siri ko'rsatilgan. Professor Davidov ma'lumotiga ko'ra, sutning harorati 0 gradus Selsiy bo'lganda uning bakteriositligi 48 soatgacha borishi mumkin. Shuningdek, 5 gradus Selsiyda 36 soatgacha, 10 gradus Selsiyda 24 soatgacha, 25 gradus Selsiyda esa 6 soatgacha, 30 gradus Selsiyda 3 soatgacha sutning bakteriositli xususiyatlari saqlanar ekan. Shunday qilib, sutning bakteriositli xususiyati bir qancha omillarga bog'liq bo'lgan holda, ularning eng asosiylari quyidagi hisoblanadi. Birinchisi bu vaqt. Sutning sog'ib olishdan sotishgacha sarflangan vaqt hisoblanadi. Bu vaqt qancha qisqa bo'lsa, sutning bakteriositligi shuncha uzoq vaqt davom etadi. Ikkinchi bu harorat hisoblanadi. Ya'ni sovutish harorati mavjud bo'lib, u qancha past bo'lsa, sutning bakteriositligi shuncha uzoq vaqt davom etadi. Uchinchisi mikroorganizmlarning miqdori. Ya'ni sut tarkibidagi mikroorganizm miqdori qancha past bo'lsa, sutning bakteriositligi shuncha uzoq vaqt davom etadi. Sog'ib olingan sut past haroratda sovutilsa, sut tarkibidagi mikroorganizmlarning ko'payishi to'xtaydi va hatto kamayib ham ketishi mumkin. Bu esa sutning eng muhim bakteriositlik xususiyatiga bog'liq bo'ladi. Bugungi ma'ruzamizni shu bilan yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.